uchun pasportimizga O'zbekiston Respublikasi fuqarosi yozilganda O'zbekiston bizni himoya qila olmasa, o'z vatanimizga olib keta olmasa. Shuncha o'zim dardim qolib, endi qamalishim qoluvdimi? Deb hozir esa xafa bo'lib o'tiribman endi. U kishi o'z uyida, oilasi bag'rida tinchgina yashab kelmoqda. Hurmatli deputatimiz, bizning holatimizni tushunib yetishiga shubham bor. 6 oy davomida Xitoyda qolib ketayotgan o'zbekistonliklar vatanga qaytishni istamoqda. Ularning BBC'ga ma'lum qilishicha, ayni vaqtda bunday istakni chegaralar yopiqligi sabab Xitoyda qolib ketgan 200 nafardan ziyod O'zbekiston fuqarosi bildirmoqda. Asosan talabalardan iborat murojaatchilarning so'zlariga ko'ra, aksar o'zbekistonliklarda viza muddati tugab bormoqda yoki allaqachon tugab bo'lgan. Moddiy zaxiraning oxiri ko'rinib qolgan. Bu yerga 1 yillik o'qishga kelgandim, til kursini rejalarni tugata olmaganligim sababli o'qishimiz yana qaytadan til kursi o'qishga va unga pul to'lashga to'lashlarimiz talab qilyapti. Bunda hozir meni oilaviy sharoitim ko'tarmaydi. Shu sababli men o'qishni vaqtinchalik davom ettira olmayman. Uyda onamni ham mazasi yo'q. Bor, meni kutyapti uydagilar. Ularga yordam berishim kerak bor. Bu yerda o'tiraversam, moddiy taraflama ulardan pul olaman. Bu ikki barobar zarar degan. Qisqa muddatga o'qish maqsadida borganlarning tahsili tamom bo'lgan. Shartnoma asosida o'qiydiganlar esa o'qish pulini to'lashga imkoni bo'lmayotganini bildiradi. Men ham bu yerda turar joy muammosi va moddiy ta'minot tarafidan muammolarga duch kelyapman. Universitet rahbariyati avgust oyida universitetni tark etmasam turar joy uchun qo'shimcha to'lov to'lashimni talab qilishmoqda. Bizda esa hozirgi kunda stipendiya ta'minoti to'xtagan. O'zbekistonda esa oilaviy sharoit hammaga ma'lum. Xitoyga yanvar oyida mehmonga borgan bu ayol ham jiddiy kasal ekani, kamiga viza muddati o'tib ketgani uchun unga qamoq jazosi xavf solayotganini aytadi. Yanvarda keluvdim. Mehmonga shu yerda karantin bo'lib qolib ketdim. Undan keyin yana ketib tezi bizda karantin bo'lib qoldi. Shu bola yana cho'zilib ketdi. Endi mana viza vaqtim ham tugab qoldi. Endi mana bu biyog'iga avgustdan keyin vizani ham bos bermaymiz deyapti. Kamamam qo'yamiz deyapti kamiga. Endi men shu hozir o'zim onkologik kasalman. Shuncha o'zim dardim qolib, endi qamalishim qoluvdimi? Deb hozir esa xafa bo'lib o'tiribman. Endi ilojim yo'q sizga murojaat qilyapman. Iltimos bizga yordam bering. Hozir O'zbekistonda ham ikkita o'g'lim bor, bo'ydoq. Ular ham yolg'iz. Men bu yerda og'riqlarim kuchayib ketyapti. Men har oyda ximiya olib turar edim, ukollar olib turar edim. Bu yerda hech qanaqa dori darmonlar ham ololmayapman. Dorilar ham o'sha og'riq qoldiruvchi dorilar ham ta'sir qilmayapti. Hamma yog'im og'riyapti. Ayrim o'zbekistonliklar tezroq uyga qaytib, o'z vatanida o'qishini davom ettirmoqchi. Bugungi kunda men O'zbekiston Respublikasi ning oliy ta'lim muassasalariga o'z hujjatlarini topshirganman. Nafaqat men va menga o'xshagan bu yerdagi bir qanchacha abituriyentlar ham o'z hujjatlarini O'zbekistonga topshirishgan. Maqsadimiz biz ertangi 1-avgustga mo'ljallangan davlat test imtihoniga o'z vaqtida yetib olishimiz. Hozirgi kunda Xitoy Respublikasida bironta testlar ham amalga oshirilmayapti. Biz O'zbekistonga qayta borib imtihonga qatnashishimiz va talaba bo'lish baxtidan mosuvo bo'lib qolmoqdamiz. Ular xorijdagi vatandoshlarni qaytarishni to'xtatib turish taklifi bilan chiqqan deputatni o'zlarining ahvolini tushunmaslikda ayblaydilar. Qo'shimchasiga bundan tashqari nima ijtimoiy tarmoqlarda yaqinda Oliy Majlis deputati Alisher Qodirovning chet eldagilarni vatanga qaytarishni vaqtinchalik to'xtatib turish taklifini bergani bizga juda yomon ta'sir qildi. U kishi o'z uyida, oilasi bag'rida tinchgina yashab kelmoqda. Hurmatli deputatimiz, bizning holatimizni tushunib yetishiga shubham bor. Bugungi kunda deputatlarimiz tomonidan aytilayotgan chet eldan olib kelishi to'xtataylik. To'g'ri to'xtatilishi kerak, lekin bu yo hammaning ham sharoiti har xil. Deputatlarni ham o'zini farzandlari chet elda turgan deydi, allaqachon
avvali uyga olib borib o'tirishgan bo'lishadi. Bu insonlar O'zbekiston hukumatidan Xitoyga tezroq charter reys qo'yib berishni iltimos qilmoqdalar. Kimdir o'ylashi mumkin, Xitoyda shunaqa pandemiya sharoitida nima uchun Xitoyda qoldinglar, nima sababdan deb kim sizlarni majbur qildi deyishi mumkin, lekin talabalar o'sha vaqtda ketishga imkoniyati bo'lmadi. Men Xitoy Respublikasida ishlayman. Mani o'sha vaqtda ham charter reyslarga navbatim yetib kelmadi. Men O'zbekistonga borishimdan maqsad onamni kasalligi tufayli, mani pulim emas, onamni yonida bo'lishim kerak. Har doim telefon qilib, qachon kelasan, qachon kelasan deyim. Doktorlar o'zi umid bermagan. Manaqa maxsus apparatlar bilan nafas olib turibdi. Necha marta hamma joylarga kerakli vrachlarning tavsiyalarini ham berdim, lekin bironta natija chiqmadi. Kimga murojaat qilishimiz kerak? Sizdan iltimos qilib qolamiz, bittagina charter reys qo'yib bersangiz.